Bu nozik qalb egasi 1957 yil 3-iyunda Toshkent shahrida tug'ilgan. Bolalikdan musiqa bilan shug'ullanish katta orzusi bo'lgan. 6 yoshda onasi uni musiqa maktabiga olib boradi. Biroq musiqa o'qituvchisi bolaning qobiliyatini sezmay, ovozi yo'q deb rad javobini beradi. Tirishqoq bolakay orzusidan aslo voz kechmaydi va mustaqil ravishda gitara chalishni akasidan o'rgana boshlaydi. Bo'sh vaqti bo'ldi deguncha jahon musiqasiga ham qiziqib, xorijdan olib kelingan plastinkalarni diqqat bilan tinglab, musiqa borasida didini oshirar edi. 1975 yil Toshkent Davlat Universitetiga kirib, yor-yor talabalar ansamblida ijod qila boshlaydi. Harbiy xizmatdan qaytgach esa hayotini musiqa bilan bog'lashga qaror qilib, 1985 yilda Toshkent Davlat Madaniyat Institutiga o'qishga kiradi. Tez orada o'z musiqalari bilan turli xil tanlovlarda qatnashib, el e'tibori va e'tirofiga tushadi. Avvaliga navo, sado ansambllarida ijod qilib, ko'zga ko'ringan san'atkorlar bilan hamkorlik qiladi. Duetlar ijro etadi. So'ng esa yakkaxon sozanda va xonanda bo'lib dunyo kezadi. Muxlislar orttiradi. Ushbu iste'dodli san'atkorni nafaqat yurtimizda, balki xorijda ham yaxshi tan olishadi, e'tirof etishadi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni bastakor sozanda, Uchquduq ansamblining solisti va rahbari Ziyod Eshonxo'jayev. Ziyod aka, sizni ko'rgan har bir inson avvalambor sochingizga e'tiborini qaratsa kerak, to'g'rimi? To'g'ri, bu haqiqatan to'g'ri gap. Bilasizmi, nega mana bunaqa imijim? Bu bugungi emas, kechagi emas, yoshligimdan shu imij bor menda. Lekin ijod yo'lingizni boshida sochingiz kalta bo'lgan. Nima sababdan o'stirishga qaror qildingiz? O'ylab ko'rsam, eski zamonlarda, tarixiy zamonlarda shoirlar, san'at arboblari hammasini ko'rinishi mana shunaqa darajada bo'lgan ekan o'sha paytlarda. Misol uchun mana Abu Rahim Buriyni zamonlari, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur. Sochlari uzun bo'lgan. O'zidan emas. Emiş shu menga o'tirib qoldi o'sha paytda. Lekin parvarish qilish ham oson bo'lmasa kerak. Oson emas, qiyin. Endi nimaydi, hamma narsani o'zini og'ir yengil bor-ku. Isroil davlatlarida, arab davlatlarida bo'lganimda nega turib odamlar kelib, men bilan uzoqdan ko'rishib, ta'zim qilib, bu Salohiddinni avlodimi deb gap boshlashardi. Endi to'g'risini aytsam, u paytda chochim bundan ham uzun edi. Salohiddin deyishadi. Men aytdimki, mana otam avlodlarimi deyman. Nega bu otam nomini etirishadi hadi Salohiddin deb. Bizani chaqirgan odam aytdimki, surishtiring odam mana nima istayapti dedi, mana o'tirib olish yonimga hammasi. Siz dedi, Salohiddin avlodidansiz. Bizni ko'ryapsiz dedi. Haqiqatan to'g'ri deyman men. Ha, otam otlar Salohiddin desam bo'lmi? Men pasportimni ko'rsatdim. Mana qarang, o'qinglar Salohiddin deb yozib qo'yibdi uni pasportda. Voy Salohiddinning o'g'li deb hammasi etagimni ushlab ana qilib keyin surishtirsam, bu Salohiddin degan Chingizxondan oldin butun musulmonlarga Isroilni bo'shatib bergan qotta sarkarda bo'lgan ekan Salohiddin degan. Chochlari shunaqa uzun bo'lib qilich qo'llarga olganda chochlari bilan qilichlari o'ynagan ekanda o'sha ko'rganda odamlar mahliyo bo'lishar ekan o'sha jang qilgan paytda. Thank you.
Siz Farruh Zakirovni o'zingizga ustoz deb bilasiz va Uchquduq ansamblining tashkil etilishida ushbu insonning oq fotqalarini olgansiz. Shu sababli bo'lsa kerak, ijodingizda yalla guruhining ruhiyati bordek menga tuyuladi. Tashqi qiyofangiz ham shunga mos. Yoki adashyapman? Yo, to'g'ri, hammasi to'g'ri aytdingiz. Haqiqatan bu menga singib ketgan. Ba'zi bir mamlakatlarda yalla guruhini yaxshi bilishadi. Mabodo yalla bilan Uchquduq ansamblini adashtirishmaydimi? Çünkü yalla guruhining repertuarida Uchquduq qo'shig'i ham bor edi. Haqiqatan, meni bir xil odamlar ko'rib, "Asalom, Farruhga yaxshimisiz?" deyishadi. Talablarga binoan o'sha yalla ansamblining repertuaridan qo'shiqlar so'rashsa kerak. Haqiqatan so'rashadi. Nega mana Amerika davlatlarida, Latin Amerikada, Yevropalarda bo'lganda aytishadi, "Uchquduq choyxona ishlanishlar beringlar" deyishadi. Siz gastrollaringiz bilan xorij safarlariga tez-tez chiqib turasiz. Faqat Arktika bilan Antarktidada bo'lmaganman deb aytgansiz. Qiziq, gastrol safarlaringizni kim tashkillashtiradi? Xorijdagi tinglovchilaringiz kim? Qanday repertuarni u yerga olib borasiz? Qaysi tilda qo'shiqlar ijro etasiz? Ko'p insonlar, ko'p tashkil qiluvchilar internet orqali bizga murojaat qilishadi. Xorijga borayotgan hamma tur konsert turları internet orqali bo'ladi. Katta festivalda gitarachi sharq ashli etib gitara chalib chiqaman. O'zbekiston bayrog'i bilan chiqaman. Bizda taklif qilamiz sahnaga, mana O'zbekiston kelgan ijrochi, gitara ustasi Ziyod. Familiyani aytolmaydi ular, familiyam juda uzun. Mr. Ziyod deb aytishadi, men chiqaman. Gitarani boshlayman. Ana shunaqa. Amerikada ko'rib bizani Latin Amerika stili taklif qildi. O'tib ko'rganlar olmon, Yevropa deylar, ular ko'rib, "O, bizlar bilan kontaktlarni olib, bizda shu festival, siz bizga kerakisiz. Siz kerakisiz. Bizdan kiyib chiqqan kiyimimiz hali o'sha kimning qo'lida gitara. Ular uchun, "O, qiziq-ku bu." Xotirangizda iliq taassurotlar bilan muhrlanib qolgan qanday konsert dasturini unuta olmaysiz? Mani Farruh Zakirov, Botir Zakirovdan keyingi men oq fotiha olgan odamim gitara qiroli BB King bo'lgan. Amerikaning gitara dodasi. Lekin siz ulardan nafaqat oq fotiha olgansiz, balki ularning tumorlariga ham ega bo'lgansiz. Ya, bu ham bo'ldi shu narsa. Mana qiziq. Nima bilan siz ularni o'zingizga maftun etdingiz? Birinchi narsa aytgan bo'ldiki, "Men seni ko'zingdan ko'raman" dedi. "O'zingni san'atga bag'ishlaganing" dedi birinchi marta. "Bu gitarani qayerdan olding" dedi. "Bu gitarani o'zim yasaganman" dedim qo'lim bilan. 1977-yilda bu oqshom deb nomlangan qo'shig'ingiz televiziya orqali namoyish etildi. Ushbu klip efirga uzatilgandan so'ng bir kunda mashhur bo'ldingizmi? Bu bilasizmi qanaqa bo'ldi? Bu 77-yil armiyadan kelganimda okamlar Toshkent Irgatsiya institutida badiy rahbar bo'lib ishlardilar. O'tgan meni ansambl rahbari qilib olishgan. O'sha yerda meni o'zim ijodim boshlandi. Okamlar yozib o'tirgan ekanlar she'r. "Oka, bu nima desam? Mana qaragin, qanaqadir bir kelib qoldi" dedilar. Qo'lda gitara edi o'sha paytda. Gitaramni oldim-da birinchi so'zi "Bu oqshom. Bu oqshom." "Oka" dedim, "men sal to'g'rilayman, bu yoq to'r bo'g'in to'r kelmayapti." "Mayli, mayli" dedi. "Bu bo'g'in bu yoqqa qo'y" dedi. "Uchtali bo'lsin, bu oqshom, kechalar, tonggacha uchta bo'g'indan bo'lsin" dedim. "Bo'pti" dedi, "uchta bo'g'indan akamlar menga to'g'rilab berdilar." Davomini yozib ketdilar. "Bu oqshom, kech tonggacha kelaligi ora ikkimiz. Bulbullar sayragan, bu vaqtda tonggacha yangrasin kulgimiz. Oshiqlar gul tutar yoriga jononiga" shu yerdan ketdi. Shu chalimni kechqurun bolalarni hammasini chaqirdim repistiga. Bolalarni chaqirib ketdik, kechqurun tayyor bo'ldi. Yosh ijrochilar yosh o'zini yozgan ashulalari bo'yicha kuru bo'lish kerak edi. Men shu qanday bo'lish kerak edi. Men o'zim shu bu oqshom ashulalardan chiqdim.
televizyondagi odamlar menga aytishki, xohlaysizmi biz musiqa nomeri yaratamiz shu ashlaringizdan. Men aytdimki, endi men 20 yashar bo'laman. Ha? Mayli, okay. Bir kun efirga chiqdik, takrori bilan o'zbeklarning ichidan o'sha paytda gitara qo'lga ushlab chiqaman bo'lib qoldim. Gitara. Hamma rubob, tor, dutorlar bilan chiqardi. U paytda qo'lda gitara bilan chiqib qoldik ekranga. Qiziq shu bo'ldi-da ularga ham. Germaniyadan kelgan Omega degan kompaniya xodimlari ham ko'rib qolishibdi. Aydan Nuranov degan odam bor edi, Gram zapisti direktori. O'sha orqali meni topishib, bizga shu ashlalarni dunyo miqyosiga chiqaramiz degan taklif bo'ldi. Keyin aytishgan ham yana yoniga bitta ashla qo'shilsa, disk chiqaramiz deshti. Keyin nima qilar ekanman, nima qilsam ekan, ham bitta ashla yozish kerak-ku, ham bitta ashla yozish kerak-ku. Endi bu oqshom ashlasga qanaqadir o'shanga o'xshagan bo'lish kerak hayotiy tarzda. Kevotadim ko'chada Normatkamdan ko'rib qoldim. Normat Ruzullayev. Bitta ashla kerak bo'lib qoldi desa, "Yuqan bir yurgin, bir choy ichib gaplashamizlar" deb olib kirib ketdi o'ylariga. "Mana bir o'qib ko'ringlar" dedi. Undan kichkina broshura berildi. Normat Ruzullayev she'rlari. Nagadir qo'lim shunda ochsam, "O yoshligim tark etma meni." Normat ekandim. "Voy, ashla tayyor" dedim. Qanaqa ashla tayyor dedi. Mana mana bitta qarang. Mana men "O yoshligim tark etma meni." Voy, u kuyam shundoq keldi o'sha yerda. Normat ekandim, mashindim. Menga berasdim. Bo'ldi dedi, omin dedi. Senga dedi. Shunda shu xayolda metroga o'tirib o'qib ketdim-da, ko'zim oldida xuddi mana hayotim o'tayotgandek bo'ldi. Xullas mana tayyor bo'vatdi. Keyin adamlar rahmatli aytdiki, "O'g'lim, 1-sentabr kuni mana qo'shlarimiz bor, bolalar maktabga chiqish kerak." Ha, adam nima qilish kerak? Sen ham mana bilan borgan, bular 1-sentabrga chiroyli popkalarni olib beringlar ularga. Chiroyli kiyimli maktab chiroyli bo'lib chiqsin dedilar. Qo'shimiz. Adamlar qori bo'lganlar, odamlarga qo'llaridan kelgancha yordam berardilar. Hali otasi yo'q bolalar, ishtaq bolalarga yordam berardilar adamlar. Xo'p, dedim, men bunaqada ishlarimni to'layman dedim. Sizni bilan birga borib kelamiz dedim. O'sha bolalarga narsa bergan. Nima bo'ldi? Tars edi adamlar 1-sentabr kuni olamdan o'tib qoldilar. Ertalab azondi. Xullas shuna bo'lib qoldi. Keyin chiqardik. Mozordan kelib hali cho'pon kiyib, top kiyib o'tirganimda oyimga rahmatli aytdiki, "O'g'lim telefonga chaqirishyapti seni. Chiqqin" dedi. Chiqsam Ayda Nuranovna "Ziyod tez kelgan studiyaga bugun zapis. Odamlar kelib o'tirishibdi seni kutib." Ularning xabarligi yo'q. Yo'q, men aytdimki, "Voy Ayda, pardon, odamlar xodim berib qo'ydik. Mozorga qo'yib keldik. Sen ular ta'ziyam bilaman, tushunaman buni. Reja bo'yicha bizda seni 1-sentabrga qo'yganmiz. Odamlar Germaniyadan odamlar kelgan, u yoqdan odamlar kelgan, hammasi kutib o'tiribdi seni." Oymlashdan so'ng, "O'g'lim, tez borib ishini hal qilib kelgin" dedilar. Bu odamlar bor, o'tirib turishadi deshti. Shu bilan ketdim. Gitaramni oldim, bordim. Shuna so'zni qo'ydim-da, oqshomni bittada etdim. Lekin men mashta kelganda yorilib ketdim-da. Qo'shiqlaringiz qaysi tilda ijro etilmasin, insonlarni o'tmishga, shirin xotiralarga qaytaradi. Yuraklarni poklaydi desak ham bolag'a bo'lmaydi. Qiziq, xorijliklar esa qo'shiqlaringizni tinglagach qanday fikr-mulohazalar bildirishadi? Qo'shiqlaringiz insonlarning dardiga malham bo'lgan voqealar ham bo'lganmi? Hind ashlarini ma'nosini bilmaysiz. İspan, İtalya, boshqa tilda aytilgan ashlarni
Yunan tilidami yoki boshqa bilmaysiz. Mana xuddi shundayman. Lekin ijro etayotganda bilasizki, nima to'g'risi edokanini bilasiz. Notalari sizni teyishi boshlaydi. Qadalar nenali. Shunda siz buni o'zingizga olgandan keyin tushunasizki, va bunaqa bo'pti-yu bo'tdi. Keyingi ishlarni esas. Shunaqa siz umuman bunga kirib ketasiz. Men yozadigan ishlarim hammasi dard uchun. Do'stim, ya'ni ustozlarim ulamaga har doim aytadi. Ukam, siz ashlalaringda yozayotgan qo'shiqlaringda har bir inson o'zi uchun savoliga javob topish kerak. Sen va men degan ashla bor, rus tilida. Shu aytki sizni ashlaysiz orqali dedi, mana otam uyga keldi dedi. Bir yil kelmaganlandi. Onam oldi tizzasiga turib, qo'lini olib ashlaytguncha bir narsalar dedilar. Oxirida навеки вместе ты и я, любимая моя и моя семья deb bosh egib kechirim so'radilar dedi. Bu bir epizod bo'lganasi xorijda. Insonning buyukligi uning oddiyligida deb aytishadi. Gastrollaringiz davomida mashhur san'atkorlar bilan bir sahnada ijod qilgansiz, muloqotda bo'lgansiz. Nafaqat musiqa olamidagi insonlar bilan, balki Gollivud yulduzlari bilan ham tanishgansiz. Nokamtarlik bo'lsa-da, kimlarning suhbatini olgansiz? Qanaqadir bir anjuman bo'ldi Amerikada, New York Big Apple degan hali sorundori bo'ldik. O'sha kompaniyani bizani taklif qilishdi. Amerikaga biz bordik, New Yorkga bordik. Milliy uslubda ishlayotgan bizani yo'limizni ularga yoqdi. Ko'p sharq asboblarini biz ijro etamiz programmamizda. Men ut chalaman, soz chalaman, buzuk chalaman, gitara chalaman. Vaqt soat kelganda mana rahmatli Ilyos akamga menga o'rgatib qo'yganlar bir paytda sitaram chalaman. So'ng biz shu mukofotni oldik. Mukofot olgandan keyin ko'p matbuot anjumanlari bizani taklif qilishni boshlashdi. Intervyu bergani, suhbatlashgani, biz sizlar bilan suhbat dedi, Gollivudda olamiz deshti. Los Angelesda. Aytishki, bu yerda bizda Gollivudda eng katta anjuman o'tadigan joy Grammy o'tadi bu yerda. Bu yerda o'tadi Oscar mukofotini sovrindorlari shu to'lishi. Shuning uchun sizlarni shu yerga taklif qildik dedi. 1-2 kundan keyin Oscar boshlanish kerak. Taqdimot boshlanish kerak. Bir mahal shunaqangi chiroyli uzoqdan kelyapti, shunaqa yurishlari bilan kiyingan Robert De Niro degan aktyor. Endi bilasizmi, sizga bir narsa aytib qo'yay. Gapirishimdan oldin. O'tdi aktyorlar, san'atkorlar bilan boshqa san'atkorlar orasida katta farq bor. Ular yuqori madaniyatli san'atkorlar, yuqori. Nimagaki xalq bilan, oddiy odamlar bilan bemalol gaplashishadi. U o'zini kimligini chetga olib qo'yadi. Sizdan inson sifatida gaplashadi. Lekin paparatsiyalardan qochib yurishadi. Bilasizmi nimaga? Bular paparatsiyalar qiladigan ishini bilasizmi qanaqa? Ma'lum ana siz mana siz turib yaxshi odamlar suhbatlashib, insonning yaxshi tarafini siz ko'rsatasiz. Siz bundan hech qanaqa foyda ko'rayotganingiz yo'q, lekin boshqa odamlar shundan o'ziga o'z manfaatida. Ular o'z manfaatida, ya'ni insonni ular boshqa qirrasini ko'rsatsa, ular katta gonorar oladi. Shuni ko'rdim-da, gaplashib, "Buongiorno" dedi. "Buongiorno, fratello" dedi. "Okay, qalaysan?" dedi. "O, parli italiano" dedim. "Italiyancha gaplashasizmi?" dedim. "O, si." dedi. "Menga, men hablo español" dedim. "Español." "Okay." "Al ispanchaga no, astrolega" dedi. "Okay" dedim. "Ci vediamo, fratello" dedim. "Keyin ko'rishamiz" dedim. "Ci vediamo, eh?" "Va bene" dedi. Ketdi. Keyin haydadiki, "Voy. Siz o'rtoqmisiz Robert De Niro bilan?" Kim aytibdi? Jurnalistlar. Men aytdimki, bilmadim dedim, lekin dedim. Qayerlarda deb ko'rishgandirsiz, balki dedim, mana gaplashib ketdik-ku dedi.
Şu bilen bol da bu tam bol da. Ulaya soramazsan abo miydi rastım. Lekin bitti ustalik kılıp abo giden rastım bariydi. Ancuman bol da. Üşette kop adamla gelişti. Ben gitar ablanı tutuyorum. Bir mahal Steven Seagal kırk ev attı. O hali kurup birinci etik, ben çocuğum kudu şuna kaydı. Ben gittim, ben kolunu kursat, aşağı kaydı çocuğum dedi. O da. Ben dedim, üstüne vardım, cebine kalmaz kurdum. Sağlı, kişi rakıydı, korken ben dedi. İngilizce dedi, ne yapsın? Niko, birinci kinolardan biri, Niko, çocuğum, buna kalmaz dedim. Gel de, cem hazırlaşı, göplaşan akıllık. Hali, cem o cem hazırlaşı adam. Ben dedim ki, bana indim, ben dedim, gitarla çelgenin şu şuna çocuğum var. Gitarla, kanaka gitarla, ben bülüşü. Tohta dedi. Sen bu işleri sen bana dedi. Ben de ustazım var bende mi? Kim bana fatıka vergen? Bir bilgisem tohta dedi. Bana bir bilginden fatıka vergen bende dedi. Hulas dedi. Sen bana uken mi sen ona kadar dedi. Ben de yaş kodda değil. Ona kadar ha? Ben akıllı ki bitti o tane farzan değil mi? Fatıka vergen adam farzan sorulanırken. Sen bilen bir adam farzlarını okuyup gelmedi. Sen bana okuyayım sen de, hem de bana dedi. Botta, bana okuyayım, bana dedi. Hem de bana kalıp, resim çiçek paylamadım, sonra şu atladım. Kendim. Burada resim geçiyor. Kanday muhtı icat kıla olmayısınız? Bana muhtı farkı yok, ben her türlü muhtı icat kıla olamam. Çetteledeki en yoktırgen cümleniz? O hala todu siye bien. Yani? Yani hemen sıfırlığına. Siz tayyorlay biladigan shohona taom. Men hayotimda hech bir taom tayyorlamaganman. Qanday ish qo'lingizdan kelmaydi? Yolg'on gapirish. Hayotdagi shioringiz. Faqat oldinga. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni bastakor, sozanda Ziyod Eshonxo'jayev. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'la olmas deb aytishadi. Dar haqiqat vatan sog'inchi xorijda ko'proq his qilinadi. Aynan vatan sog'inchi bilan yaratilgan qanday qo'shiqlaringiz repertuaringizdan joy olgan? Konsert programma yopilishiga iltimos qilishdi. Toshkent to'risida, o'zi shahar to'risida, ya'ni O'zbekiston to'risida, Xudoga behisob shukr, yoz qo'ygan ekanman, bor dedim. Haqiqatan mana Toshkentda mana 3-4 kun bo'lmasa odam sog'inib qoladi o'sha Toshkentni. Yaqinlaringiz, birodarlaringiz uchun, do'stlaringiz, tanishlaringiz uchun qadriga borib qolar ekansiz, hammasini qadriga borar ekansiz. G'ururlanib ketar ekansiz. O'zbekligimdan g'ururlanib ketdim, deyman. O'sha paytda yozilgan ashlam bor edi. Mur yo'ldoshim yozib berganlar she'rlarini. Ular ko'p yurardilar men bilan. Lekin ular tibbiyot sohasida. Ular professorlar, lajim professorlar. Haqiqatan ular yozib berdilar, biz ko'p yurardik. Sayohat qiladi ko'p o'sha paytlarda. Ular ham sezibdi shakli o'sha paytda Toshkentni O'zbekman yozib qo'ygan ekanlar. Odamlar ham yaxshilari ham bor, yomonlari ham. O'qigani bor, o'qimagan odamlar ham bor. Hayotni bilasiz-ku, qayerda qora, qayerda oq rang. Shuning uchun ham menga savol berishdi. Siz nega bunaqa deysiz? Jannat makon el farzandimish, o'zbekmisiz dedi. Men aytdimki, okadim, agar siz buni ma'nosini tushunmagan bo'lsangiz, men bilmadim endi qanday tushuntirsam ekan. Endi bu odamga yomon gapirib bo'lmaydi. Ular ham Xudoning bandasi, to'g'rimi? Gastrol safarlaringiz faqat konsertlar bilan chegaralanadimi yoki diqqatga sazovor joylarga ham borib turasiz? Nimalarni ko'rishni istaysiz? Shunaqangi sharsharalar bor ekan dunyoda. Birinchi ko'rgan sharsharam Niagara bo'ldi. Niagara. Keyingisi Victoria sharsharasi bo'ldi. Afrikada Zambezi Zimbabveni orasidagi sharshara. Ana sharshara. Undan keyin Iguasi degan daryo bor Latin Amerikasida. Ana sharsharalar. Ana sharsharalar. Shu sharsharani ko'rgandan keyin qanaqa fikrga kelardim? Odammi? Ichini hali odammi? Dunyosi qanaqa chuqurlikka egaligini. Sharshara orqali? Ha. Qancha narsa insonni vujudiga, ko'ngliga sig'ishi. Mana uni qarangki, shu sharshara oqib shu yerga tushyotdim, odam ko'ngli ham shunaqa keng bo'lish kerak. Bilasizmi, hayotda inson
aroqchi bo'lish kerak emas. Hayotda inson daryo bo'lsin. Daryo bo'lish degan maqsad keng bo'lsin. Daryo suv keladimi? Daryo qovuradi. Suvsiz ham daryo bor. Qancha suv kelishdan tashqari hammasini ko'taradi daryo. Daryo kengli. Xalqning e'tiborida va e'tirofida bo'lish ijodkor insonga kuch, g'ayrat, ilhom baxsh etadi. Bugungi kunda o'z oldingizga qanday rejalar qo'ygansiz? Men rejalarim shundayki, bir paytlar menga yaxshi insonlar yaxshi yo'l ko'rsatib berishgan hayotda. Men ham oldin turgan rejalardan, maqsadlardan biri hozir o'sib kelayotgan yosh avlodga o'zimdagi bor o'rgangan ilm, bilimlarimni yetkizib berish. Kimdir shunga muhtojdir. Men o'sha paytda muhtoj bo'lganman. Ustozlardan o'rgangani, ko'p bilim olgani, ilm olgani muhtoj bo'lganman. Shuning uchun ham shu kunga kelib, shu insonlar orqali men o'z yo'limni topdim. Lekin maqsad qilgan edim o'zim ham. Hayot dedim, dunyo madaniyatini o'rganish. Dunyo musiqa sirlarini o'rganish to'g'risida. Men sizga bir narsa aytaman, sirim aytaman. Bir Fantomas degan kino bor edi o'sha paytlarda. Ko'rganmiz. O'sha Fantomas ko'rganimda shunday hali Fantomas tomma sakrab yurganda Eiffel va binosini Eiffel minorasi. Minorasini ko'rib qolganman. Shunga chiqaman deganman. Shunga chiqaman deganman. Mana vaqt soat kelib shu binoraga chiqdim. Odam xullas yaxshi niyat qilib, yaxshi odamlardan fotiha olib, yaxshi odamlardan ularni hayoti o'rniga, bu yaxshi odamlar deganmi? O'rniga bo'lib, shu orqali odam o'ziga yo'l topadi. San'atda ham, hayotda ham. Ziyodaka, ilhom sizni aslo tark etmasin deb qolamiz. Atrofingizda faqat yaxshi va yaxshi insonlar bo'lsin. Zavqli va samimiy suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga. Va kadrda gitara ko'rinar ekan, demak, u yangirashi lozim. Balki jonli ijroda ham bahramand bo'lamiz. Mayli. Bog'lar o'tgan qiroshga yo'llar, ufuqlarga tutashgan yo'llar. Jimir, jimir nuqralar taqib, nur emibsiz quyoshdan yo'llar. Jimir, jimir nuqralar taqib, nur emibsiz quyoshdan yo'llar. Nur emibsiz quyoshdan yo'llar.